Yaxshi qiz, qayoqqa ketyapsiz? Ha, yuring, olib borib qo'yaman o'zim. Yo'lingizdan qolmayman, aka. Ha, o'tiring. Ko'chani qarang sovuqligini. O'tiring, o'tiring. Tashlab qo'yaman, singlim. Xayolidan kelyapsiz, yaxshi qiz? Sovuq dedi. Bugun tug'ilgan kunim edi. Qizlar bilan o'tirishga boruvdik, o'tirishdan chiqib kelyapman. Tug'ilgan kuningizmidi? Ha, yaxshi. Katta qiz bo'ling. Mana bu mani vizitkam. Vaqti bemahal telefon qilib turarsiz. Mayli, gaplashib turarmiz. Mana bu tug'ilgan kuningizga kam ko'zingizni ishlatib yurasiz. Voy, rahmat, kattakon. Hali san shoshmay turgin, boboy bir san to'yingacha sog'ing. Voy adasi, qayerqa shoshyapsiz? Keliningiz tushyaptilar, hozir sizga salom qiladilar. Qo'llaridan bitta choy iching. E, ko'p yashang. Baxtli bo'ling. Rahmat.